assalomu alaykum ibat farzandlari mening ismim madiyor arab tili o'qituvchisiman darslarimizni davom etamiz. Bu budarsmizda arab tilida ikki kelishikli ismlar to'g'risida gaplashamiz umuman olganda kelishiklar to'g'risida gaplashgan edik oldingi darslarimizda endi ikki kelishikli ismlar to'g'risida gaplashamiz ya'ni ularda kelishik shakli jihatdan faqat ikki xil ko'rinishda bo'ladi ikki kelishikli ismlarning o'ziga xos xususiyatlari shundan iboratki ular noaniq holatda kelsa ham tanvinsiz bo'ladi va bosh kelishik uchun damma qaratqich va tushum kelishigi uchun fatha bilan tugaydi lekin aniq holatda kelganda ikki kelishikli ismlar uch kelishikli ismlar kabi turlanadi ya'ni al olsa uch kelishikli bo'lib ketadi endi <coughs> ikki kelishikli ismlarning turlanishi mana kelishikda raf jar va nasb annakira al marifa ya'ni, de, no anak -anak mosleashu. Mosleashu da yani bu yerda noaniq va aniq holatda kelishi va uning moslashuvi moslashuvda ya'ni izohiy birikmada qanday ko'rinishda kelishi birinchisi afdalu afdalu afdal bu afzal degani ya'ni yaxshiroq degani afdalu bu demak u bilan tugayapti ya'ni damma bilan tugayapti bosh kelishikda tanvini yo'q lekin ali ham yo'q jarva nas kelishiklarida afda la bo'ladi ikkalasi e bir xil afdala endi al olib kelsa nima bo'ladi al afdalu rafda al afdali jarda al afdala bu nasbda ya'ni bu oddiy uch kelishikliday bo'lib qoldi al olganligi sababdan endi moslashuvda ko'ramiz afdalun nasi odamlarning yaxshisi kana muhammad afdali nasi muhammad odamlarning yaxshisi edi eng yaxshisi edi afdalin nasi demak bu ham odamlarning yaxshisi faqat bu yerda jarda kelyapti lekin endi savol tug'ilishi mumkin matiyor aka hozir aytdingizku jar bilan nasbda al olmasdan kelsa afda la bo'lishi kerak edi nimaga bu yerda al olmasa ham afdalin afdalinnasi bo'lyapti deb aytishingiz mumkinda to'g'ri aytasiz chunki bu yerda izofiy birikma izofiy birikmaning birinchi bo'lagi al olmasa ham aniq holatda bo'lib hisoblanadi shu sababdan ham bu yerda afdalin nasiy bo'lib keldi de. tushunarlimi nasbda ham xuddi shunday afdalan nasi bu yerda de, demak nasbda de, bu yerda ham tushum kelishida kelyapti va o'z holida kelyapti al olmasa ham aniq holatda bo'lib hisoblanganligi uchun fahimtum tushundingizmi <laughs> quyidagicha ismlar ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi afalu alu falanu qolipidagi sifatlar afalu qolipi degani nima degani mana shu alif keladi alifdan keyin ya'ni hamzali alif keladi undan keyin fa fa harfining o'rniga qaysidir harf kelishi mumkin ayn harfining o'rniga qaysidir harf kelishi mumkin lam harfining o'rniga qaysidir harf kelishi mumkin bu umumiy qoliplashtirilgan mezon bo'lib hisoblanadi endi <coughs> qarang af alu qolipiga avdalu akbaru endi fa'lanu qolipiga javanu ushbu so'zlar demak ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi afalu va fa'lanu qolipidagi so'zlar atu bilan tugallanuvchi atoqli ismlar fatimatu ayol kishining ismi makkatu makka shahri nomi dijlatu dajla daryosi tigr daryosi deyiladi tarixchilar biladi buni talhatu talha ism bu odamni ismi xuddi mana shu ismlar demak atu bilan tugallanganligi uchun bular ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi ya'ni ularning nasb va jar kelishiklaridagi keleşiklikla, ko'rinishi bir xil fatha bilan beriladi <laughs> endi tamarbutasiz tugagan muannas jinsdagi ismlar ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi masalan misru misr misru bu ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi yoki shu ko'rinishdagi ya'ni tamarbutasiz tugagan tugagan ayollar ismlari ham masalan zaynab so'zida bu yerda tamarbuta yo'q ayol kishining ismi bizda mana masalan madina nodira aziza shohida masalan misol uchunda endi hamma ismlarimizda oxirida tamarbuta bor lekin de, tamar Su Su bu yerda tamar mavjud emas suadu suad bu ham ayollarning ismi tamarbutasiz tugagan lekin o'rta o'zagi sukunlangan ismlar ham ikki ham uch kelishikli bo'lishi mumkin masalan bundan bitta mashhur ism bor hind ismi hindu bo'lishi ham mumkin u hindun bo'lishi ham mumkin tushunarlimi uch o'zakli o'rtasi o'rta o'zagi orta sukunlangan mana hinna mana bu yerda sukun bor shu <coughs> jihatdan u ikki kelishikli ham uch kelishikli ham bo'lishi mumkin erkak kishilarga qo'yiladigan ayrim ismlar ham ikki kelishikli bo'lishi mumkin ular qaysi birlari anu bilan tugasa misol uchun osmanu sulaymanu ko'ryapsizmi bular anu bilan tugayotganligi uchun bular ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi <coughs> fu alu qolipidagi ismlar masalan omaru zuhalu bular ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi mana omaruda fani o'rniga ayn kelyapti aynni o'rniga mim kelyapti lamni o'rniga ro kelyapti shu jihatdan bu qolibdi ko'ryapsizmi fel shaklida bo'lgan ismlar masalan ahmadu ahmadu yazidu mana bu yerda fe'l bo'lib ya'ni ko'rinish jihatdan fe'lga o'xshaydigan ismlar xuddi shu ism bo'lib ketgan ahmadu yazidu bu demak ikki kelishikli ismlar bo'lib hisoblanadi davom etamiz o'zga tildan o'zlashgan ismlar ham demak arab tiliga boshqa tildan aslida tag tagi borib borib boshqa tildan o'zlashgan bo'lgan ismlar ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi bularga Bo masalan yusufu ismi ibrohimu ismi mana bu ivritdan kelgan demak ivritdan kelgan ismlar bo'lib hisoblanadi asli tagi borib borib taqaladi shunga shu jihatdan ular ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi uch o'zakli o'zlashgan ismlarda istisno bor endi qarangda yusufda ibrohimda so'zlar ya'ni harflar soni ko'p uchta emasda de. uch o'zakli bo'lsa uchta harfdan iborat ismlar bo'lsa ular uch um, kelishikli bo'lishi ham mumkin masalan nuhun nuh so'zi yani ham demak asli arabiy bo'lmagan ism hisoblanadi u demak uch kelishikli bo'lib kelishi mumkin beshinchisi a u bilan tugalanadigan otlar va sifatlar ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi sahrau sahro degani hamrau qizil degani mana demak mana shu so'zlarimiz ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanar ekan o'zi umuman tanvini bo'lmasdan tugagan bo'lsa asli jihatdan ular ikki kelishikli tushunarlimi shunchaki man hamma narsani qoida qoidasi bilan tushuntirishga harakat qilyapman o'rganib oling ismning asl ko'rinishi tanvinsiz tugagan bo'lsa u ikki kelishikli tushunarlimi shuningdek shuningdek a u bilan tugagan siniq ko'plikdagi ismlar ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi qarang bu yerda ham tanvin yo'q masalan hukamau asdiqa u ashiyau hukamau hokimlar. astiqa u do'stlar ashiyau narsalar ko'ryapsizmi bular a u bilan tugayapti shu jihatdan ular ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanadi va undan keyingisi favailu mafa'ilu, faalilu mafailu qolipida keladigan siniq ko'plikdagi ismlar ham ikki kelishikli bo'lib hisoblanar ekan ular a u bilan tugamagan lekin siniq ko'plikda oxirida tanvini yo'qda umuman olganda mana qarang avasimu poytaxtlar bu favailu qolipiga tushadigan so'z madarisu bu mafailu qolipiga tushadigan so'z maktablar degani darahimu bu faalilu qolipiga tushadigan so'z bu demak dirhamlar degan ma'noni bildiradi masabihu bu mafailu qolipiga tushadigan so'zimiz bo'lib hisoblanadi demak misbah bu chiroq masabih bu uning ko'pligi bo'lib hisoblanadi shu bilan ushbu darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarimizni kuzatib boring salomat bo'ling massalamati